Bir. Gapirib ko'rchi. Alo. Ha, bo'ldi, ketyapti ovoz, yaxshi. Vaqti to'g'rili. Ertalabki vaqti bilish kerak. Hey, ashi uyqu yo'q, ey. Shu pashti quyoshdan chiqib qopti, uyqamiz ekan. Turib. Yo'lga chiqsak ham bo'lar ekan o'zi. Qanchalar qanchalar qorong'u tun. U brat yuguryapti manzi. Ey yo'q, hamma zalomay do'stlar, sizlar bilan videoni do'stlar, bugun video qo'shgan sizlar, bugun video sizlar bilan birga biz GTA 5 YPHdamiz, GTA 5 onlayn damiz. Hop, zinam qattaydi pastga tushadigan. Hozir do'stlar, men bitta o'zimiz shtatimizdagi bitta boy odamni uyga boraman. Kimligini kommentariyada yozib qoldiringlar, bilsanglar agar. Hammanglar tanisizlar uni. U bir mashina kecha yomg'ir yog'di, mashina ana qolib ketgan, kirib ketgan. Mashinani bitta o'rtog'im keldi, o'shandan chotki mashina olib oldim. Mana superkar. Vashe. Biladiganlar nomini yozinglar buni. Qanaqadir VS nachoklar turibdi, bu kastom qilingan mashina. Lekin chotki mashina ekan, maza qildim, borib yurib, tez yuradi. Buni ham ko'p qolmadim, ozgina vaqtga oldim. Captiva ham afsuski anaqada, ustida. O'shani cho'ndim ham mashina deyapman. Soat nechi bo'ldi? Soat ham ko'rinmayapti. Odam yo'q-ku. Hamma ish chiqqan. Pop sekin qani boray, u yerda edi o'zim. Adashmasam u yer Richmonddami, shunaqa edi qani. Sekin boraylik-chi. Qanchada borar ekanmiz? Tezligimiz qancha chiqargan uka? Maksimal tezligimiz nechi ekan mashinani? 169 man bu. Endi mahallada yuramiz, o'shaning uchun tez yura olmayman, lekin ovoz mashinadan chotki ekan o'zlariga. Yaxshiroq ishlash uchun mana qilaylik. Badyo chiqib ketdi. Ha, shanslik badyo chiqsa o't ketdi, brat. Ha, bu tushunarli. Uzr. O, men bu amaki uyi. Amaki yo'q, do'stlar. Amaki yo'q. Aytgancha, bugun amaki yo'q. Amaki anaqada. Ish bilan ketgan, amaki videodagi hammasi ishdan ketgan, bugun faqat bittagina odamni topdim, o'zimiz mahallamiz boyi. Boylarning boyi zamon bo'ladi. Mana kush kelishdan ma'lum bo'ldi, qanaqa boshlab o'tgan edi. Ham bu yerga mana chatdan qilib, yoki to'lib topgan bo'lsa kerak. Voy, nima mashinalar bilan voy, asallarni shakarlanib o'tdi. Mashinadan keyin ko'ramiz do'stlar, hozir bilan bu odamga anaqa chaqirish kerakmidi? Tez yordam. Bo'ldi, tez yordam chaqirdim, endi kelsa keldi, kelmasa yo'q, bilmadim. Hamisha manzasi qochib uxlab qo'yganman, yotib qo'yganman. Ye, zinna qattaydi. Abubakir ku, baqir, Abubakir. Like bosib qo'yib, albatta bo'lsa video like bosib kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasa, mana Abubakir boy bo'lsa o'zinglar hayron bo'lgandirsiz, mana o'zi g'irt bir ikki tomchi suv demanga o'xshaydi, qarab turib ko'rib turganingizda mana. Bir xil bor. Men fatsalni semizroq ekanman. Mo'l Abubakir nima yapti, tinchmi? Voy, uyinga nima? Ha, hamma joy chiroq yorug' bo'lib ketibdi, ko'zlarim uryapti. Yo, mana kechasi yana qorong'ida va qo'rqmaydi, hozir qo'rqib ketyotdim. Kechirim, qorong'ida. Men bu ayolga tez yordam chaqirdim, endi bilmadim qanchada keladi. Ha, bu ayol. Uying, san uyingmi bu? Yangi qolgan uyingmi? Narg uyingni nima qilding? Sotdingmi? Men uni normalnikda kelin chiqdi, sotib oldim. Mana, mana. O'rniga ko'rdingizmi? Mashinalar zakas. Tushunarli. Bu kim? Abubakir. Men aloqam yo'q, ikkita amakimni chaqiruvdim, ular nima? Men bu kim? Abubakir. Hozir ikkita o'rtog'im keluvdi-ya. O'shalar qilib ketdim. Yaxshimas, lekin bunaqa narsalar. Nima ekan shu xona? Ofis. Ofis ekanda, men xullas tushundim. Uy normal ekan, qanchaga olindi uy? 500, 600, 700. Ming, ofis 1 million dollar. 1 million dollar. Yo'q. Ha, nima? Bu endi hayron qolmanglar, Abubakir qayerdan buncha pul ishladi deb. Abubakir anaqada ishlagan. Tamojnida ozgina ishladi. Ozgina emas endi. U mashina o'zi meniki emas, tamojnida xullas keldim. Ha, tamojni xullas tamojnidan bilasizlar-ku, mashina olib qo'yadi. Yo'q, xuddi hamma mashinalar hammasi tamojnidan olib qo'yilgan. O'zan joy qaroq qoladigan joy yo'q. Ha, keldim. Shtrafni o'ditayotgan ekan. Nega? Shtrafni o'ditayotgan ekan, olib keldim yenga. Tushunarli. Men bez nomerov yurganiga shtrafga chiqib, shtrafni o'tib kelaman.
Oldan o'yir bo'lmagan. Tushunarli. Ha, tez yordam keldim. Men bu opam tug'ilmas bo'lsin, mazasi qochib qopti. Davay, bir. Qopti, mana endi biz qarochi nima keldi mana bu yoqqa. Ko'rib turganingda endi jetonlar ham hamma narsalarim turibdi-yu, ko'rasan, ajib ko'tarilib ketdik biz ham. Xullas, shaharda, shahar sal tozalash kerak. Ancha xishim yo'lga qaramayapti, shuning patrulda, bugun patrulga chiqamiz hamdan birga. To'xtang bo'lmasa mana bir jetonligim kelib chiqay, yana mana qamash yormasa. Ha, o'zim javobida. Qaysi mashinaga ketamiz endi? Mashinalarni olib qo'yaman. Sizga ketaman. Lanen, qaysi mashinaga endi? Men o'zim men bu super giper karimda keldim. Ana qalaqan. Tezorlandigini. Tezorlandigini okey bo'lib qoldi, tushunarli, tushunarli. Mana hech narsa qilmaydi. Mana men mana bu ham cho'tki ekan degan. Tom, o'sha sekin chetga qo'yib bo'lsa. Tega tashqari olib chiqib qo'yaman. Pop. Ko'sham endi ko'tarilyapti. Ha, bo'ldim, ambaga qani chiqding. Mana bir xil bo'ldim, jetonni olsam. Uchun ham gelik bagalar bormi? Ha, ben janig'ida. Strafmidan keldim men. Kim bu magalka taqib yurganmi? Anaqami? Grajanskiy magalka taqib yurgan ekanmi? Olib keldim shuni ham. Uyimda tursin deb. Gapni. Nima, qaysi mashinada ketamiz? Siz qaysi birini tanlaysiz? Farqi yo'q ketamiz o'zi. Yurchi ham Shelby'ni haydachi, Shelby'ni. Shelby. This is Shelby. Shelby, o'sha gap yo'q. Cho'tki mashinada. Ovozini eshiting. Okay. Normal nomadi. Bilasan qayerga boramiz? Politsiya uchastkaga boramiz. Главный, центральный. Центральный был. Центральный округ, полицейский участок. Хорош, мы сейчас были, как мы замки тени прямо чтем спойлерлар билан. Ajay yapıyorlar, çok iyi. Şu anda bitti maşını bozayım, uzayın ki yani. Her an kaldım, bitti maşını bozayım, uzayın ki liyeyim. Numara yapıp durduğumda. Şuna kazayım. Dostlar, kullas, bugün Ajay çok iyi maşını liyeyim. Bittik de, normal liyeyim. Maşını liyeyim, yani bitti ekskluzif liyeyim maşını. Bu hala, tolık hayır bu megan, lika. Maşı o paliçesi uçası tekilden, iltimas o oldu. Ay. Ay. Oy. Ne bu lan, bak renkli bu. İşke çakırıp kalıştı. Hayır, hayır, hayır. Abi bakir işe çakırıp kalıştı, alışık geldi. Bu maşının rörgenle korkup yürüp getip kaldı. Dostlar bana maşınaki mekanikam geldi, maşından tutatıp, ulan zekin ketti. Maşınaki hem kuru aldı abi bakir. Oo, mekanik geldi mi? Mekanik tutatıp ketti uca abi. Uzun kaydıyım ben maşınaki indi, otur. Aha. Hayır, indi. Yaşta bolardı yaş. Pravan yakında oynayan. Şu üçün maçta bak, prava yakında geldi. Prava yakında geldi. Avrinka yok buyurması. Bize de salmıdı. Maçta yakışır mıydı sen için? Doğruki çöte gitti yapıştım. Kottan kelebilen yığılıyordu. Zaminister oğullar mı? Şof sile geçe. Haa, zaminister oğullar mı? Haa, ama ki bilmiş hadi zaminister oğullar mı? Ve hemen yedi ötü dağ ki halkı verin sizi tanışız ödük koramız dedim. Demem olsun bir priçine bilmiştim. Ва, слишком. Слишком тез юрыпты. Керегидан артык тез юрыпты. Ошонга токтотуп, яплашып балдар менен салмында азгина түшүнтүрүшлөрүн алып барып. А, нече сутка болду энди улуга? Йок, алып камама дилем. Йок, ошо анага ажилени ташып кетти, билмедим, йок нима кылышты. А. Энди достор силер билсеңер керек, комментарий жазып калдырыңдар. Кандай карайсыңар мында? Hava çok da hava soğuk aslında, ucunu bunu yaptı. Ne maçtan bu? Hala yaltıra maçtan utket oldu burada. Uçağımız abi, baket ayar dur. Albatta, albatta. Yedi ben kapımız başladı. Hoppa, ne geldik. Yaxshi, ishxonaga kelmaganimga ancha bo'ldi. Oh, mashinalarni. Oh. Cobalt,
Malibu. Kabolat, mana bitta sprinter nima? Sprinter. Katta Up. tog'larni tashlashdan bo'ldi nima bo'ldi? Maluba, shu faralarni chop kechganmi? Ne O prosta nexia. ne prosta faralarni. Ichida motorlarni ham chop kechibdi. Mana u nexia bo'lar ekan, nexia. Yurchi ichkariga sekin. Xo'jayin bilan gaplashaylikchi nima yerga. Pasta bo'lsa kerak. Ofis bo'lsa pasta bo'ladi, taqdimdi. Bitta bo'lardi bosh. Ha, yetdim. Assalomu alaykum. Bitta kim bor? Ha, bu Bu nima qilyapti? Ishlayapti, ishlayapti degan bo'lishi. Ha, GTA o'ynayapti, Manchester birinchi serverda. Zedoni promo kodi ostida. O, mana. Bugun joyda ekan. Hozir. Ye, Eshmat aka salom. Eshmat aka. Xo'p, ana qilinglar hozir. Hujjatlarni ko'rsatayman bo'lingga, o'qib. Aha. Mana do'stlar, seriozni to'g'alayapman. Oha, abagir bo'ldingiz ana. Yurish, yurishing nima bo'ldi? Tarvuz ko'tar, tarvuz ko'tarib yursan. Kim og'irligini qarang. Hamma narsa. Kim vashe og'ir bo'ldi. Post patrol xizmati do'stlar, kiyman. Ipla bu midiyan kiyim. Hozir bu kiyimni nima kiyib oldi? Yana men bir garaj bosib qo'yaman. Garage. Bitta garaj bo'lsa bo'lar ekan. Garage. Xullas, men bilan forma kiydik do'stlar, hozir vashe jinni bo'lib qolasiz, bittanasidan ko'rsam sizlarga. Bizani shtatga yeng keldi, bitta anaqa gapdi. Masalan, aka patrol uchun biz uchun alohida avtomobil kelgan. Endi avtomobil ham bo'lmaydi uni. Men ko'rgandirsizlar rasmlarini. Men ishim yo'q bo'ldi. Yomon og'irsiz deylagan. Gapiraman, bitta urib ishim yo'q bo'ldi. Oho. Mana do'stlar, YPX. Maxsus YPX uchun. Mana. Men bu flat naklaykalarni yopishtirayotgan, sal notori yopishibdi, lekin shuni ham yopishtirib berishdi, shunga ham kattakon rahmat. Xo'p, meniki Nareo garaj bo'lsa kerak. Ha, Kawasaki nomi. Kawasakiga qilishgan, xullas, vaqti cho'tki buni ko'rib turganingizdek, YPX deb yozilgan. Endi sal krivoruka qilib qo'yishgan, bilmayman, menga PPX kemani berib, bu mashinani YPX qilib qo'yishdi. Nu nima qilgan taqdirda uyda qani? Bu juda qiziq. Xo'p, tabaga ketdik sekin patrulga. Sekin ketdik. Bu yerdan uzoqlashmasangiz, shu yerda menda bu yerda anomaliya bo'yapti, mana shular. Ozgina patrulda yuramiz do'stlar. Ozgina mashina tutib, mana nima deyapti. Yordam beraylik. U Amerikadan keltirildimi? Chotda dizaynlar shunaqa yo'q shu. Bu mashinami? Bu mashina o'zi sherifkiydi, mototsikl sherifkiydi. Iltimos qilib berdi. Polni to'g'irlab, mana chiroyli narsalar qo'yib berishdi. Atak o'zi umuman aloqasi yo'q bu YPG'ga. Qilib berishdi buni. YPG'ga, pad YPG'ga qilib berishdi. Yaxshi qilishdi lekin. Davrimi shuni ham qilishdi lekin, gap yo'q. Yuruv deb bizga. Sekin patrulda turamiz bo'lmasa birpas yurib, mana bitta kutib. Mashina kamlagan bor. Anchadan beri mashina kam yuradigan bo'lib qolgan shaharda. Sekin mana kutaylik. Rahmat. Oy do'st, mana kechgacha bo'ldi, mana shu turdim mana rosa. Zerikdim. Abaga sen anaqa aptechkani ochib qo'yibsan-ku. A, aptechka ochib qolib ketib qoldi. Yo'q, bu qolishini. Mana. Ekstra deyip hadi, ekstra de. Küçü sekin. Mamurunu moştan sekin, çetke oraydı, çetke. Ye, çetke, çetke. Dur. Böyle, tohtattım. Çünkü ne? Yine oğaz gereğim diyeyim ben. Moştan önce olas mı? Mashinadan chiqamiz, hurmatli fuqaro. Hop, litsenziyangizni ko'rsak, mana shu Vazir Doniyor Tamika Elis shunadli, litsenziyasi Tamika Elis F. Tamika identifikatsion kartasi bor. Litsenziyasi yo'q. Xo'p, savol berdingiz. Mashinani prost tekshiramiz. Fuqaro o'zini tekshiramiz. Bo'ldi, bosh. Nasi kerak emas. Bo'ldi. Rahmat. Opa, bemalol. Ye, yana. Uzr. O'rganish. Bemalol, bo'shda o'rganib qolganmiz uje. Kechirasiz. Uzrim aytib qolaman sizga. Mana. Uzr so'rayman, opa, uzr. Opa, o'tiring.
Bo'pti, ketdi, avaga senga patrulga chiqaylik. Nima bo'ldi? Keyin bitta narsalarni eshitdim-a, shu men bu sano mahallam bor-ku, sal tepara mahallangda bitta aniqi bor. La bir balo mafiyami, la bir balo house-mi, shunaqa degan joy bor. Ana italyanskiy mafiyaniki, mana shunaqa. Xullas o'sha yerdan, mana shu 1-2 kun ichida qanaqadir qopdan partiya mol ketadi deyishdi. Men bilmayman nima yimindan. Kontrabanda deyishdi, kontrabanda deyishdi. O'shaning uchun bilmadim endi. Bugun tekshiruvga olamiz ozgina o'sha tomonlarni ham. Da, mana o'zi shuni sizga endi aytmoqchi bo'lib turdim, ishdan bo'shagandan keyin. To'q numpating bormi? Numpatni 9 ni bosganda. Manda o'sha ishlamadi, bosib ko'rdim o'tgan kun. Hali. Bus deyiladi bu. Ozatat kendi. Ya sohbet miyiz o? Sekin chat ko'taramiz-da. Ana qayg'ramiz. Sen de short qayg'ramiz. To'g'ri. Sen shortda turamiz o'sha to'g'ina. O'tgan ketganidan o'rog'ini. Oppa uniga bosib otdilar. O'zim tezligim bilan yuraman. Hamma yo'l beryaptimi degan? De, faralar uzoqdan ko'rishibdi. Maşte yamar tekşirip çıksa burada. Migrantla bombi yok. Davay davay gittik. Siz ona gittiğim açaptan. Migrantla bilmandım. Ligin küçüğüyle para geldi. Hoppa hoppa, bu kim oldu? Kaysa. Çarşı izleyip. Koru ola gel. Oy, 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 oy. Assalomu alaykum, soqolliyam aka, yaxshimisiz? Charchamasdan. Sizdan identifikatsiya kartasi so'rayman. Federal Bank. Federal Bank. 1965 to'g'ri hammasi. Ichishaksiz, yoningizda hech qanaqa narsa yo'q. Muhimmat bo'lgan narsalar. Soat faqat tushunarli. Otaga rahmat. Lekin rasa qoranga mehr bersiz, rahmat. Siz yopaqiga o'zimizga ishonch yo'lar ekan, opa-kimmi? Qorni qotdan. Ketdi bu tan kelgan. Yaxshi. Qattamiz hozir kartani ochdi. Yur sherif uchastkasiga boraylik, o'sha yerdan biror tish olamiz. Mashta to'g'riga turamiz. Voy, mototsiklga o'rnatilgan narsalarni, radar. Hamma narsa bor mototsiklda, radar, padar, hamma narsasi bor juda. O'zimizda xuddi o'zimizdagi mana bu YPHdagi mototsikl topilmadi-ku. No? Na. Nimalari bor? Ay, siz bo'ldi. O'sha yerda sherifdamisiz? Yiqilib tushdingmi deyman-da? Yo, yiqilib tushdim emas, men anaqa palita bo'yida sherif deb o'ylab ketaman. Sheriflar ham ko'payib ketdi hozir. Sheriflar ham, asl sheriflar ko'p. Bo'lsa, hozir men bitta gaplashaymiz hujjatlarni. Xullas, avval yerishsam, sal kech keldim, men bitta hozir surishni chaqirishyapti armiyaga. Xullas, ularda yuk bor ekan hozir. Muhim yuk. Magalkalan yoqib ketamiz tez. Mashinani dostavka qilish kerak ekan portgacha. Kema topib ketishar ekan uni. Bo'ldi, bo'ldi. Xullas qanaqadir eskalator degan mashinadan, xullas qanaqadir mashinada olib ketishayotgan payti mashina polni yana qolib ketdi. O'qga otishibdi mashinaga. Anaqalar otganlarni topishibdi, lekin hozir sapravojlat qiladigan mashina yo'q ekan. O'shaning uchun hozir bitta surishni ichdi, hozir kartaj qilib boramiz hozir chiroyli qilib. Mana kechqurun kechqurun mancha sal ertalab bo'lishini kutamiz, chunki bu kechqurunda borsak to'shna bir nima bo'ladi. Da-da. Tez asamiz bo'lmasa. Necha? 575, 575, 5.5 km qoldi. Kema qilan yoqib qo'yib, turarlik boramiz.
Yetuva, yetuva. Men sekin yuribdi mashinang. Motor patol qo'ymaymiz ana bola. Ya, menda og'ir narsalar bor. Yetmay qolsam, yur. Dalning yoqsa bor, vashi yoqib tashlayotganmi joyim. Mashinadan o'nga. Aha. To'xta, joza kartani ochasizlar, faqat to'g'ri ketaman. Ha, to'g'ri ketaman, to'g'ri ketaman. Bir momentda glavniy KPPdan emas, birinchi KPPdan kiramiz. Mana shu yo'limizga KPPdan. Ha, ham bo'ldi. Mashinaga xarob bo'ladi. To'xtaymiz, to'xtaymiz, yo'lni bo'shatamiz. Mana qanaqa yuk bo'lgan. Bu Brain Room'ni ham yerda olib ketishotgan bo'lganda, pul bo'ldi. Brain Room'ni ham endi ishlamoq lozim. Oo, uncha xaltis harakat qiladi bular. Mashinadan o'nga. Eshikni tayyor ochib turdim. Eshikdan bilmadim. Oy, o'tib ketdingmi? Yeyim, orqada qolib ketdim. Pastga tushib ketdingmi, bola qattasan? Ha, pastga tushib ketdim. Bo'ldi, davom etamiz. Tunarli, tunarli. E'tibor beringiz. Mana shu yerda. Rahmat. Men ataylab turdim, kutib ochilishini, shu bizga yana shtraf kelmasin deb, albagir har doim deb buzib kirib ketadi. O, mana mashinaga kiramiz. Ochilsa, ochilsa. Yo'q, ochildi. Yo'q, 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 yo'q. Ha, men bu yerdan chere zaylaning. Arma ancha bo'ldi, uni ko'rmaganingiz. Qaysi nomzarda ekan? O'sha glavniy angarda. Ha, bo'ldi, glavniy. Chotim yalgani ovozini o'chirib qo'ya qolay, uxlashayotganda. Xo'p, mana mana ismlarini yozaman, nomerlarini ham. Xo'p, chiroq lampochkamni mana. Fonarium, mana yo'q ekan. 90 fonari bor ekan. Xo'p, 4 ta balonni tekshirgan, mashina Cadillac. Musulmon. Nomer 89, NY4439. Mashinani hozir aniqlay bazaga kirib tekshiraman. Mashina nomeri nechta turcha? Hozir. Cadillac kimi? Aha. Xo'p, 89. To'xta. 89. NYM. NYM. 439. 439. Owner Angelo Coppola Tuflex. Hech qanaqa orsiz ma'lumot yo'q. Men bosh ma'lumot bo'lishgan odam ishonmayman. Lekin bechora rost mazasini qochirishibdi. Ha, jotda otish bilan qolib ketganmi? Mana oldilariga bo'lmi? Oldi o'q qo'yotibdi. Yaxshi, ichga oynaga hech kim tegmadi. Brain. Faqat eshiklarga tegibdi. Hammer. Normal hammer. Qo'ng'iz sekin yorug' bo'lishi nuqtamiz bo'lmasa. Da, kechasi bo'lmaydi, o'q ketdi. Kechasi hozir. Xafli. Uoh. Ha, shu charchab ketdim bora. Ertalab bo'lishim kutib. Siz sekin mashinaga o'tir. Cadillac kam yo, Cadillac bo'lmaydi. Cadillac balonlar tejilyapsizmi? Qanaqa ketasan? Da, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bunga uje chaqiramiz. Qayerdadiz buni? Portga, portga mi? Ha, portga metga qo'yib oldim. Hozir mana. Mashinani yuvish kerak, birinchi bor. Xo'p, bo'ldi, metga qo'yib oldim. Aha, hozir shunda. Nima bu? Bo'ldi. Sekin ketdi, yur. Portga. Quyosh ketdi. Port, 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 port. Port qaysi portga qo'yding? O'ng tomondagimi? Konteynerga. Konteyner bo'ldi, konteynerga ketdi. Uyg'onishibdi. Mana shular uyg'ongan, ertalab bo'ldi, shu bilmadim, endi uyg'onmasa ham g'alatiroq bo'ladi. O'zing kechirgan bo'lsa bo'ladi-ku, mayli.
Kamera mı alıp yiyen bari? Katlı yolu çıkıp gidelim katlı yolda. Aha. Oh oh oh. Tamam, kamera kalatı upramaya anıqası, maşından kalatı kalatı bu olacak. Niçli git olsan onu, sen? 120'de tez yürüme yaptı bana ki. Bir şey, benim için 110'de yürüme oldum mu? Basur, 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 toktama. 120 mi? 130, 140. Sekin aşağıdı. Yani iki tuşlu olan basa çöt gibi olardı. Öyle ki hamma klavye atıptı. Hamma işinden gitken. Kıyını bir madde basıp anakıyı anakıyı. Ovoz ikkita o'qiyapti. Qayerda nima? Yo, bo'ldi. Ovoz ikkita o'qiyapti, plus. A, yo, men o'zim qildim shunaqa. Ha, ko'proq mashina bo'lib turishmi? Yo'l beramiz, hurmatli fuqarolar, yo'l beramiz. Davay, davay, qoch, qoch. Mağama böyle. Haa, yolumdan bir tek çekin, sparkçı çıkıp oldu. Normalde mi geçiyor? Da normalde. Yo, yolda uzmaktım, uzmaktım. Zabrafkaya tohta bu değil, benzin yiyip taşadı. Aa, ham verilseydi, tohtayımız. Uçurdum. Oldu uçurdum gittim 18 dostum. O zaman ülke çekip oldu çünkü yol ucu sakarıcı önceli okunali bana. Çünkü bana bu işim anlamaz. O zaman gel karım uçurdu işte bu bize butik otkanımızda buluşması yılları uçun. Fakat atrofla içeriye tutup paraş gerek. Kuralıyım bu ara hemen artayım. Hamasa bu. Bu sebol. İyi hocam. Uçup oldum motoru mu böyle? Rahmat. Aşe baro, şunca paytan beri hamasın buzu ot ketken odam endi bunu yiyip toxtayjana. Toxtay iske qaldı. Yol qaydası umur foydası deyişken. Skapleniyo. Hayır. Lampçalarımı uçurup olay. Uçurup. Anta odamla turuptu mu? Ooo, odamla turuptu anta. Hoppa. Sniper alıp koyuluyse, bunun içeri mi rarı var? Hamas toklu olu var. De, de. Bittesi minis mi? Hı. Dur gitti, blistik sekin boramız. Ot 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 ot. Bekleme bekleme. Bir tok aldı, bir tok aldı. Grazdan skill'e ot ot, grazdan skill'e ot ot. Ere. Oldu, yurt tez anağı borayla oldu. Ambulans çakırıcımız geldi. Gitti gitti. Tez oradan. İyi. Daha tez oradan çakırıcı geldi, tez oradan. Ne kişiden? Bir kişiden mi? Hazırca ikide dana adam toptan koygarlar suyu düşüp gitti miyken? Koygarlara suyu düşüp gitti yani miyken? Ol çakırdım hemen sana. Hop, daha iki kişi gel fakat. Hop, maşinanı kaysa bir gel. Maşinanı maşinanı kaldırıp gitmemiz. Ahlayın kravuzu gibi olup gitmedi. Aha, yakışımdır.
Kesin endi. Mozuzda video shot tugatamiz, men katta rahmat. Bugun biz bilan birga Abubakar papaqada bo'ldi. Hammaga yoqdi deb aytaman. Bu videoda rejalashtirilmagan holda bo'ldi, o'shaning kanalga kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Bo'lmasa keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Hammaga xayr. Yurasan, Abubakar.